Klaus, do'stlar, mana shu yerda yuribdi. Endi, akalar, bizni shapatlaydi, to'g'rimi? Voy, akalar, bizni shapatlasa, do'stlar, qo'limizdagi narsa tushib ketar ekan. Bu tarvuzni mana bu yerga qo'yib, do'stlar, tarvuzni o'rtasidan bo'lamiz. Voy, akalar, mana bu yerga lift qo'shgan ekan. Tog'ani ham, do'stlar, otamiz, yaxshi, akalar. Tog'ani otdik. Salom, do'stlar, Odilxon Play kanaliga xush kelibsizlar va bugun biz sizlar bilan birgalikda Granny 2 Reimagined degan o'yinni o'ynaymiz. Bu o'yinni, do'stlar, o'ynashimda mendan bitta obunachim so'radi. Agar, do'stlar, mana shu videochamiz sizlarga qiziq bo'lsa, do'stlar, mana shu videochamizga bitta like bosib, do'stlar, kanalchamizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Agar, do'stlar, mana shu videoga 100 ta like yig'salang, do'stlar, mana shu o'yinni qaytib yuklab olish mumkinligini, do'stlar, men sizlarga o'rgataman. Xo'p, akalar, bo'lmasam o'rnimizdan turing. Bor ekan u, akalar. Boya ko'rmabman, akalar. Mayli, do'stlar, tepaga chiqamiz, akalar. Xo'p, akalar, tepadan ham mana bu yerga tushsak bo'lar ekan. Tepalarda ham yo'llar bor ekan, akalar. Juda ham ko'p yangiliklar qo'shganman deymanda. Voy, akalar, ikkinchi etajga chiqdik, akalar. Xo'p, mana bu yerga ham yangi xona qo'shgan ekan. Xo'p, akalar, mana bu sovg'ani ochamiz. Bu sovg'ani ichida, do'stlar, yoqimsiz Santa bor ekan. Akalar, mana bu yerga crowbar kerak ekan. Santa ham, do'stlar, mana shu atroflarda chovib yuribdi. Uyni, do'stlar, men yaxshilab o'rgangan bo'lardim. Voy, akalar, mana bu yerga qo'shganini ko'ryapsizlarmi? Mana bu yer ochiq-u, akalar. Xo'p, akalar, mana bu yerlarni tekshiramiz. Nima bo'lsa ham xolami, tog'ami kelib qolmasin. Yaxshi, akalar, bu yerda tokli qurol bor ekan. Xo'p, Santa Claus, do'stlar, mana shu yerda yuribdi. Endi, akalar, bizni shapatlaydi, to'g'rimi? Voy, akalar, bizni shapatlasa, do'stlar, qo'limizdagi narsa tushib ketar ekan. Endi xola keladi, akalar. Endi aniq xola keladi, do'stlar. Xo'p, akalar, xola o'zi qayerga ketdi, akalar? Boya mana shu yerda yurmaganmidi, akalar, xolajonimiz? Xo'p, akalar, biz crowbarni topishimiz kerak. Mana bu xonaga kiramiz. Qani, братишка, mana buni yopib qo'y. Yaxshi, do'stlar, crowbar mana shu yerda ekan. Xo'p, akalar, mana buni surib tashlashimiz kerak. Братишка, suril, hozir xola kelib qoladi. Voy, akalar, mana buni surilmaganini qaranglar, yaxshi, akalar, bu tarafga o'tib oldik. Keyin, akalar, mana bu yerga yana bitta yangi xona qo'shganman. Adashmasam, do'stlar, bu xonani Granny birdan olgan bo'lsa kerak, do'stlar, yana ham bilmadim. Xo'p, akalar, bu xonani ham yaxshilab tekshiramiz. Tarvuz ham bor ekan, akalar. Tarvuzni endi biz qayerga borishimiz kerak? Bu yoqda ham yo'l bor ekan. Ha, do'stlar, bu pastga tushadigan yo'l. Ha, do'stlar, bo'ldi, esladim. Tarvuzni qayerga olib borishimiz kerakligini, ko'chaga olib chiqishimiz kerak, akalar, tarvuzni. Mana bu yerlarni ham yaxshilab tekshiramiz. Eng yaxshisi, do'stlar, xolajonimiz va, do'stlar, tog'ajonimiz bu yerga kirolmas ekan. Keyin, do'stlar, xola bilan tog'ani ham, do'stlar, men bir partiya, do'stlar, bir partiya uxlatgan bo'lardim. Mana Santasi ham, do'stlar, shu atroflarda chovib yuribdi. Rost, akalar, o'sha Santa Clausni, do'stlar, umuman menga yoqmayapti. Orqadan kelib, do'stlar, nuqul shapatlab ketyapti, akalar. Xo'p, akalar, tarvuzni hozircha, do'stlar, mana shu yerga qo'yib turamiz. Tarvuzni ham, do'stlar, men ko'chaga olib chiqib, do'stlar, chaqib ko'rgan bo'lardim, akalar. Ichida, adashmasam, do'stlar, bizga endi kerak bo'ladigan narsa bordir-da, to'g'rimi? Nimaga ana xola kelmayapti yoki qo'rqdimi? Bo'ldi, akalar, xolajonimiz keldi. Xolani, do'stlar, otib narigi dunyoga jo'natib yuboramiz. Hozir, do'stlar, xolajonimizni izidan tog'ajonimiz ham keladi, do'stlar. Tog'ajonimizni ham otib, do'stlar, narigi dunyoga jo'natamiz. Keyin, do'stlar, mana bu xonani ham, do'stlar, men ochib ko'rgan bo'lardim. Tog'a kelyaptimi? Tog'ajonim, kelyapsizmi? Tog'ajonim, tez-tez kelsangiz yaxshi bo'lardi. Voy, akalar, mana bu yoqimsiz Santa Claus ham, do'stlar, mana shu yerga kelibdi-yu. Yaxshi, do'stlar, stolni tagiga kirolmaskan. Mayli, akalar, shu bitta shapatlasin, akalar, mayli. Xo'p, akalar, qurolimizni qaytarib olamiz. Bo'lmasam, do'stlar, mana bu Santa Claus umuman ketmaydi-da, akalar, mana shu yerdan. Nimagadir tog'a kelmayapti-da, akalar. Umuman. Voy, tog'ajonim. Xo'p, akalar, tog'ani bo'ynidagi kalitni olamiz, tagin, do'stlar, mana bu xonani ham ochib qo'yamiz, akalar. Juda ham yaxshi. Lekin, akalar, tog'ajonimiz to'satdan chiqib qolgani yomon bo'libdi. Yurakda, akalar, borib to'kib tashladi. Rost, akalar, dahshatli darajada qo'rqib ketdim borib. Mana bu yoqqa ham, akalar, yo'l qo'shib qo'yibdi-yu. Voy, akalar, itvachchasini yoniga, do'stlar, mana bu yerdan o'tolmaskanmiz-ku. Voy, akalar, itvachchasini yoniga o'tib qoldim. Hozir endi, do'stlar, meni tishlaydi. Ketsin, akalar, itvachchasi ketsin. Tashqariga endi qanday qochib chiqamiz? Men shu narsaga tushunmayapman. Mana bu yerda suv bor, akalar, suvdan o'tolmaymiz, akalar. Mana bu yerda raqam ham bor ekan. Raqam bor degani Angelina Spider ham bor degani. Voy, akalar, endi ana itvachchasi bizni tishlaydi, akalar. Endi adashmasam bo'lishimizga to'g'ri keladi, akalar, bir marta. Mana bu suvdan o'tolmaymiz, akalar. Nimaga ham mana shu itvachchani yoniga o'tdim, akalar? Mayli, akalar. Itvachchani, do'stlar, men portlatib yuboraman, akalar. Bari o'lib ketamiz, akalar. Bir kunimiz ketadi, akalar. Mana bu suvdan baribir o'tolmaymiz, akalar. Voy, akalar, xolajonimizni itvachchasi chiqdi-yu. Mayli, akalar. O'ldirsa xolajonimizni. Mana shu do'stlar, nima ham deyilardi. Mana shu do'stlar, sakkiz oyog'i o'ldirsin akalar bizni. Voy akalar, bir kunimiz жалко ketib qoldi akalar. Mana ikkinchi kunni ham boshladik. Voy, suvdan o'tolmay qoldik-da do'stlar. Birinchi navbatda wrench bilan do'stlar burashimiz kerak ekanda bu tarafga o'tib olishimiz uchun. Men bilmabman akalar. Keyin do'stlar, qayiqni ham yoniga do'stlar men bir tushib ko'rgan bo'lardimda qayiqda yoniga do'stlar, chunki deganda tushmadikda. Qandaydir o'yin ham qotyapti akalar, bilmadim nimaga qotyapti. Xo'p akalar, qayiqni ham yoniga tushamiz. Bu yerda ham bir yaxshilab tekshirib olamiz akalar. Voy akalar, mana bu yerga lift qo'shgan ekan. Mayli akalar, liftni ichiga ham kiramiz akalar. Raqamni ham ko'ruvdik akalar, raqam 1 edi. Mana bu tugma o'zi ishlamaydimi yoki liftni yopsak o'zi tepaga chiqaman? Ha, liftni yopishimiz kerak ekan do'stlar, pastga tushishimiz uchun. Endi qayerga tushdik? Ha, bo'ldi do'stlar, Angelina Spider yo'q ekan. Raqam 1 edi. Birni ochamiz. Ana eshikni do'stlar, panjarasini tepaga ko'taradigan narsani berdi. Yaxshi do'stlar, lekin bu o'yinga Angelina Spiderni qo'shmagani yaxshi bo'pti akalar. Shu Angelina Spider umuman menga yoqmaydi. Adashmasam do'stlar, bugungi videoda eshikdan qochsak kerak. Lekin do'stlar, vertolyotdan ham, qayiqdan ham do'stlar qochishimiz mumkin do'stlar. Unga ham albatta garantiya berib bo'lmaydi. Voy akalar, men bu qo'limdagi narsani do'stlar tepaga olib chiqib ketib boryapman-u. Buni akalar mana bu yerga qo'yib do'stlar, eshikni panjarasini ko'tarib qo'yamiz. Bu yerda hech narsa yo'q ekan. Mayli do'stlar, sekingina tepaga chiqamiz. Voy akalar, xolajonimiz bilan tog'ajonimiz mana shu yerga kelibdi-yu. Hozir akalar biz wrenchni topishimiz kerak-da do'stlar, birinchi navbatda. Xo'p akalar, oshxonani ham bir-bir tekshirib olamiz. Bizni qurolimiz ham do'stlar qayerlardadir qolib ketdi-da. Xola kelmayapsizmi? Tog'a kelmayapsizmi? Yo'q akalar, xola ham kelmayapti, tog'a ham kelmayapti. Bizni qurolimiz ham do'stlar mana shu yerda turgan ekan. Xolani do'stlar yana bir partiya uxlatishimiz kerak-da do'stlar hozir. Xo'p akalar, mana bu yer osti yo'llarni qo'shgani lekin juda ham zo'r bo'pti. Tepalarni ham bir-bir tekshirib olishimiz kerak. Xo'p akalar, hozircha qurolimizni mana shu yerga tashlab turamiz. Xo'p akalar, endi crowbarni olamiz. Adashmasam xolajonimiz ham kelyapti akalar. Keyin do'stlar, crowbar bilan men mana bu yerdagi xonani ham do'stlar ochib ko'rgan bo'lar edim. Tog'ajonimiz ham mana shu yerda ekan. Yaxshi do'stlar, ikkalasini ham ikkinchi etajda tinchitib yuboramiz. Mana bu Santa ham do'stlar mana shu atrofda yuribdi-da. Xola, xola, qayerga ketyapsiz? Xola, qimirdamay tursangiz ham bo'lardi-yu, xolajonim. Men bu yerga keling. Sizni bittagina otay. Voy akalar, qurolimizni ustiga xola turib oldi-yu, endi akalar qurolimizni ololmaymiz. Ana do'stlar, qor bobosi ham mana shu yerda yuribdi-da. Xo'p akalar, xolani otishimiz kerak. Xola, bir joyda turing. Iltimos xolajonim, bir joyda turing. Endi tog'a keladi akalar, to'g'rimi? Xolani otgandan keyin tog'a keladi akalar. Tog'a kelmasligi ham mumkin. Chunki deganda boyna tog'a kelmadi akalar umuman. Xo'p akalar, mayli. Mana bu yerda akalar tezlik bilan ochib olamiz. Tog'a kelmayapsizmi orqadan? Yo'q akalar, tog'ajonimiz kelmayotgan ekan. Keyin do'stlar, mana bu xonani ham do'stlar men bir tekshirib olgan bo'lar edim. Mana bu nima endi? Mana bu nima? Bunday qurol lekin do'stlar oldin yo'q edi. Granny 2 o'yinida do'stlar rosti yo'q edi. Tepaga chiqaydigan joy qani akalar, tepaga chiqaydigan joy. Ha, do'stlar, bo'ldi. Men mana bu yerda do'stlar kamerali xonamikan deb o'ylabman akalar. Tepaga ham do'stlar bir chiqib ko'rishimiz kerak-da. Wrenchni ham topishimiz kerak. Wrench ham qayerlardadir yotibdi. Xo'p akalar, mana bu yerda tekshiramiz. Eshikni ushlagichi bor ekan do'stlar, juda ham yaxshi. Xo'p akalar, buni hozircha mana bu yerga tashlab qo'yamiz. Keyin crowbarni men qayerga tashlavdim akalar? Shu atrofga tashlavdim-u. Ha, do'stlar, crowbarni mana bu yerga tashlagan ekanmiz. Xo'p akalar, endi crowbarni olamiz. Keyin do'stlar, men qutilarni ham bir-bir do'stlar ochib ko'rgan bo'lar edim. Eng yomoni tog'a do'stlar mana bu yerdan ham kelib qolishi mumkin. Ehtiyot bo'lamiz. Xo'p akalar, mana bu yerda ochamiz. Keskich bor ekan. Bu xonani ochishimiz uchun olmos kalit kerak ekan. Keskichni ham olib qo'yamiz akalar, har ehtimolga qarshi. Mana bu yerda ham tekshiramiz. Voy akalar, tog'ajonimiz kelib qoldi-yu akalar, to'satdan. Tog'a, iltimos, to'satdan kelmang. Lekin do'stlar, mana bu yerda ochib yaxshi qilibdi do'stlar. Tog'ani do'stlar bemalol aldab ketdik akalar. Voy akalar, tiqilib qoldim. Qurolni olib do'stlar, mana bu tog'ani ham do'stlar tinchitishimiz kerak. Nimagadir do'stlar, tog'a yoki xola meni ko'rgan paytda bo'yi uzunlashib ketyapti akalar. Qurolni ol birochga. Tog'ani ham do'stlar otamiz yaxshi akalar. Tog'ani otdik. Xo'p akalar, tepalarga ham chiqib do'stlar, tepalarni ham do'stlar men bir tekshirib olgan bo'lardim. Mana bu do'stlar qurolni ham uchini olib qo'yamiz. Xolajonimiz do'stlar uxlayapti, juda ham yaxshi. Lekin do'stlar shuncha o'ynagan bo'lsak ham do'stlar narsalarni bir tayinli yig'ganimiz yo'q. Mana bu do'stlar Santa Claus umuman menga yoqmayapti. Hozir men buni qo'ysam, tugurib meni o'ldirib tashlamaydimi? Adashmasam, o'ldirmaydi. Yaxshi, do'stlar, o'ldirmadi. Ko'kni ham kesishimiz kerak. Hozir mana bu yerlarni ham bir-bir tekshiramiz. Xo'p, akalar, bu yerda hech narsa yo'q ekan. Endi, akalar, ikkinchi etajga chiqamiz. Mana shu Santa Claus menga yoqmayapti, akalar. Orqadan kelib, xuddi, akalar, ikkita dumaloq narsaga, do'stlar, bir shapat urib qochib ketayotgandek tuyulyapti menga. Xo'p, akalar, wrench mana shu yerda ekan, do'stlar. Wrenchni ham pastga tashlab qo'yamiz, akalar, hozircha. Xo'p, keskichni qayerga tashlavdim, akalar, men? Voy, akalar, xolajonimiz ham hozir, do'stlar, tiriladi-da. Xo'p, akalar, mana bu keskichni olamiz. Voy, xolajonimiz tirilibdi, akalar. Keyin mana bu tokni kesamiz. Qani, братишка, mana bu qurolni ol. Xolajonimiz ham kelyapti. Yoki, akalar, tepaga ham bir chiqib ko'ramizmi, akalar, nima deysizlar, a? Meni ko'rgan paytda qandaydir masofa, do'stlar, uzoqlashganday bo'lyapti. Yaxshi, akalar, xolani narigi dunyoga jo'natdik. Endi, akalar, o'qituvchini ham olamiz. Xo'p, akalar, keyin men tepaga ham bir chiqib ko'rgan bo'lardim. Chunki deganda tepaga ham, do'stlar, yangi joylar qo'shilgan bo'lishi mumkin. Xo'p, akalar, mana bu yerga kiramiz. Hozircha, do'stlar, hammasi, do'stlar, uchun original Granny o'yinidek. Mana bu tugmani ham otib qo'yamizmi? Lekin otolmasak, do'stlar, sharmandada, quroldan ayrilamiz. Yaxshi, do'stlar, tekkizdik. Tegmay qolganda, do'stlar, men yig'lardim. Keyin mana bu yerda ham, do'stlar, bir kesib ko'rishimiz kerak, do'stlar. Bu yerda ham bizga kerakli narsa bo'lishi mumkin. Xo'p, akalar, mana bu yerlarda ham bir tekshiramiz. Bu yerda, do'stlar, shotgunni turgan joyini ochaydigan kalit bor ekan. Lekin, do'stlar, u kalit bizga kerak emas. Mana bu yerga, do'stlar, rasmlar yig'ishimiz kerak ekan. Xo'p, akalar, bugungi videoda, do'stlar, men eshikdan qochishga harakat qilaman. Oyog'im sinarkan, do'stlar. Bu Granny Reimagined o'yinida. Xo'p, akalar, agar eshikdan qochsak, mana shu video, do'stlar, sizlarga yoqaydigan bo'lsa, albatta, do'stlar, men keyingi safar yoki, do'stlar, qayiqdan yo, do'stlar, tepadagi vertolyotdan, do'stlar, qochishga harakat qilgan bo'lardim. Xo'p, akalar, qurolchamizni olamiz. Tog'a, uyg'ondingizmi, tog'ajonim? Yo'q, akalar, hozircha tog'ajonimiz uyg'onmagan ekan. Mana bu wrenchni olamiz tagin. Voy, akalar, mana bu Santa kelyapti-yu. Yaxshi, do'stlar, bizni shabatlamadi. Xo'p, akalar, tarvuzni ham mana bu yerga qo'yishimiz kerak. Xo'p, akalar, birinchi navbatda suvni quritishimiz kerak. Suvni quritib yuboramiz, akalar. Juda ham yaxshi. Ana Santa Claus ketdimi? Yaxshi, do'stlar, Santa ketdi. Voy, akalar, baribir iziga qaytib, do'stlar, bir shabat urib oldi. Xo'p, akalar, mana bu tarvuzni olamiz. Keyin, do'stlar, bu tarvuzni mana bu yerga qo'yib, do'stlar, tarvuzni o'rtasidan bo'lamiz. Vertolyotdan qochishga kerak bo'ladigan narsa chiqdi, do'stlar, lekin vertolyotdan qochmaymiz, akalar, biz. Tokni kesuvdikmi, akalar? Adashmasam, tokni kesuvdik. Voy, akalar, Santa mana shu yerda turgan ekan, u meni ko'rmasin, akalar. Xo'p, akalar, mana bu yerni tekshirmadik. Ha, do'stlar, padlock key mana shu yerda ekan. Padlock keyni ham olamiz, akalar, o'zimiz bilan. Tog'a, kelmayapsizmi? Voy, akalar, tog'ajonimiz kelayotgan ekan. Meni ko'rmadi, akalar, lekin tog'a meni ko'rmadi. Judayam yaxshi. Xolajonimiz qayerda yuribdi, akalar? Xola mana yoqda emasmi? Voy, akalar, xolajonimiz ham kelyapti. Qani, братишка, mana bu eshikni och. Yaxshi, do'stlar. Pastga tushib ketamiz. Keyin ana uni qayerga tashlavdik, akalar? Nima yamidi, akalar? Anavi bor-ku, crowbarni. Ha, do'stlar, crowbarni ham adashmasam, do'stlar, shu tepaga tashlavdik. Xo'p, akalar, men mana shu yo'l bilan, do'stlar, tepaga chiqishni xohlayman, do'stlar. Eng xavfsiz yo'l, do'stlar, chunki mana shuda hozir boshqa yo'ldan borsak, tog'ami, do'stlar, xolami ushlab olishi mumkin. O'zi, do'stlar, xola bilan tog'a qayerda yuribdi ekan? Qurolni ham olmabman-da, do'stlar, qurol ham pastda qolib ketdi. Yaxshi, do'stlar, tog'a ham, xola ham bu yerda yo'q ekan. Crowbarimiz ham mana shu yerda ekan, akalar. Ehtiyot bo'lib, do'stlar, endi men pastga tushgan bo'lardim. Mana bu qurol o'zi otadimikan? Otib ko'ramizmi? Bu qanday otadi? Bilmadim, do'stlar, bu qurol qanday qobiliyatlarga ega, lekin, do'stlar, o'qini men ishlatib qo'ydim. Endi bu quroldan, do'stlar, boshqa foydalana olmaymiz yoki, do'stlar, biron joyda o'qi bormikan, a? Xo'p, akalar, o'zi eshikdan qochishimizga, do'stlar, ozgina qoldi. Bugungi videoda, do'stlar, aytganimdek, eshikdan qochamiz. Yo'q, do'stlar, bu yoqqa tushmaymiz, akalar, bu yoqqa tushmaymiz. Xo'p, akalar, biz tepaga chiqishimiz kerak. Tog'ami, xolami yo'qmi? O'zi mana bu yoqqa kirib olgani yo'qmi? Mana shu eshikni ham yopib qo'yaylik. Xo'p, akalar, mana bu yog'ochlarni ham tushirdik. Endi, akalar, qochib ketamiz. Yaxshi, do'stlar, mana Granny Reimagined o'yinidan qochdik, do'stlar. Agar mana shu videochamiz, do'stlar, sizlarga yoqqan bo'lsa, do'stlar, mana shu videochamizga bitta like bosib, do'stlar, kanalchamizga obuna bo'lib qo'yish.